O'tgan ko'rsatuvlarimizda tadbirkor elektron auksion orqali sotib olgan mulkiga 2 yildan buyon egalik qila olmayotganligini ma'lum qilgan edi. 2020-yil 2-sentabr auksion online 941 million 733 mingga zapravka sotib oldik. Shu zapravka mana 2 yil davomida bo'shatib bermayapti. Hamma hujjatlar za tarafga 50 marta sud bo'ldi. Avval tergovchi taqiq qo'ygan-ku, shuni bekor qilinib anaqa qilgan, lekin bular bekor qildirmagan. Qo'ymagan bekor qilsa ijrochi o'zlaricha taqqa qo'yib anaqa qilgan. Meni anomda 202 milliondan Rasul Firdavs men qamoqdan paytim tasdiqchi kirgan bu yerga. Iqtisodiy sudining 15-iyul 2021 yilda qaroriga asosan javobgar Chevar Sharq Yulduzi MCJ da'vogar Samarqand Sheroyl MCJ'ga tegishli bo'lgan Pasirg'im tumani Beklar mahallasi Beklar qishlog'ida joylashgan zapravkadan majburiy tartibda chiqarish to'g'risida qaror chiqqan. Oradan 4 oy vaqt o'tdi, ammo holat o'sha-o'sha. O'z mulkiga egalik qila olmayotgan tadbirkor davlat idoralariga murojaat qilishdan, mas'ullar qabuliga kirishdan charchaganligini aytmoqda. Natijasi yo'q. Boramiz, kelamiz, majburiy ijro boradi, ishtahriga yetkazmaydi, qoldiradi, keladi. Bir kun pajarnik kelsa, bir kun majburiy ijro kelmaydi, bir kun ichki ishlar kelmaydi, bir kun soliq kelmaydi. 1 milliard so'mga yaqin mablag' sarflagan tadbirkorlar esa kasodga uchrayotganligini aytdi. Tadbirkorni maqsadi shu 1 so'm pulini 2 so'm qilib, ish o'rnini yaratib, ishsizlarni ishlik qilaylik degan maqsadda shu zapravkani kredit qilib olganmiz. Hozirgi kunda mana kredit to'layapmiz, soliqini to'layapmiz, lekin zapravkani hali 2 yil mobaynida qo'lga kiritganimiz yo'q. Xo'sh, aslida sud tomonidan qaror chiqqach, qancha vaqt davomida ijro ta'minlanishi kerak? Hujjat kelib tushganda darhol davlat ijrochisi tomonidan ish qo'zg'atiladi. Hozirgi kunda o'sha ish qo'zg'atish bazaga cheriz onlayn jo'natilyapti. Oldingidek hujjat olib yuborish yo'q. O'zi kelgandan keyin baza avtomat ravishda ish qo'zg'atiladi. Ijrosini ta'minlash 2 oygacha muddatda. Mutaxassislarning aytishicha, ijro harakatlari davomida javobgar belgilangan talablarni bajarmasa, qonuniy tartibda jazolanadi. U majburiyatni bajarmasa, bu qarzdorga nisbatan 198-modda prim 1 2-chi qismi bilan ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Unga aytadi, mana 10 kun 15 kungacha shu binoni bo'shatib ber. O'shandan keyin ham qilmasa, Jinoyat kodeksining 232-moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. 2 yil davomida bir necha bor kelishuv imzolangan, ammo muddati kelganda va'dalar yana bajarilmagan. 15 kun muhlat bering dedi, o'zimga tegishli narsani olib chiqib ketay dedi. Bizlar uni 15 kun muhlati uchun bizlar unga tegishli emas. Biz sotib olgan auksion onlaynda boyagi kalonka, naves hammasini berdik. Shuning bilan ham yaxshilik qildik. Shu holatdan ham mana uje 16-17 noyabr hali ham bo'shatib berganimiz. Bizni hayron qoldirgan jihati Pastarg'om tumanidagi Beklar mahallasi joylashgan mana bu gaz hamda benzin quyish shoxobchasi 2 yil oldin auksionda sotilgan bo'lsa-da, egalik huquqisiz haligacha faoliyat olib bormoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashab Ulashev, Samarqand.